Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, barcha qayerda bo'lgan insonlar, sog'lik salomatlik bo'lsin hammaga. Men shunday insonman, shu dobil salomatman. Surxondaryo viloyati, O'zbekiston Respublikasi Surxondaryo viloyatidan, Uzun tumanidaman. Men tug'ma parokman. Yuragim 2 marta operatsiya bo'lgan. Uchinchisiga yana operatsiya qilasan deyapti. Imkoniyatim yetmayapti. Farzandlarim hali mayda. Bolag'at yoshi yetmagan. Shunga sizlardan iltimos qilaman, yordam berishlaringizni. Xudo yo'liga. Imkoniyatingizga qarab. Sog'lik salomatlik bo'lsin hammaga. Faqat shuni ayta olaman, boshqa lozim yo'q. 3-chi marta shu teshik bo'lgan. 2 marta operatsiya qilganman. 3-chi martaga lozim etmayapti. Alamjon pul kerak bo'layapti. Men shunday kambag'alman, faqat nogironlik nafaqasiga kun ko'raman. Bolalarim hali ishlayolmaydi. Bir o'g'lim, bir qizim bor. Agar hurmat qilsalaringiz, menga yordam beringizlar. Sog'lik salomatlik bo'lsin hammaga. Mana assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, aziz yurtdoshlar. Mana shu akamiz mana shunday yashaydi. Akamiz yuragi teshigi bor. Mana shu yordam qilsalaringiz yaxshi bo'lar, katta savobga qo'l urgan bo'lamiz. Akalar, mana uylar mana shu ahvolda. Mana shukrlar mana shunday. Akamiz mana shunday uyda yashaydi. Agar yordam qilsak, Xudoning yo'liga savob ish qilsak yaxshi bo'lardi. Mana shunday yashaydi akamiz. Mana akamiz mana shunday yashaydi mana. Mana. Agar yordam qilsak yaxshi qilmishman. Rustam aka Rahmonov, yordam qilsangiz kuch birligidagi obunachilar sizlarga sizlardan iltimos, mana shu akamizga yordam qilsalaringiz katta savobga qolgan bo'lasiz. Mana shunday ahvollar mana. Mana. Mana shu akamizni o'zi yana. Uyga kirsangiz, uyga kirmoqchisiz. Mana ke akamizni mana kindigidan tikilgan mana. Mana shundayki tepa bilan. Mana yonboshlari bilan. Mana teparoq ko'tar. Mana bo'yinni tagigacha mana. Yuragida nima qilsin? Mana bu yonboshlar hamma tomon operatsiya bo'lgan mana. Mana shu akamiz. Yordam qilsalaringiz katta savobga qo'l urgan bo'lasizlar. Mana sovuqdan nima qilar deb kilankalar tutgan. Mana Rustam akani obunachilari, men ham obunachisi. Nasib bo'lsa qo'ldan kelganimizcha yordam qilaylik. Mana shu safardagilarga bir duo qiling aka. Omadini bersin, kim ishiga rivoj bersin, sog'lik salomatlik bersin, nima niyat qilgan bo'lsa niyatiga yetsin, to'ylab qilsin, yuk boshlar o'ynab kulgansin, bolalar uzoq mana kirish joylari mana. Mayli, sog' bo'lingizlar, katta rahmat. Kim e'tibor qilgan bo'lsa rahmat, sizlarni xudo izzat qilsin. Necha pul bo'lsa ham qo'ldan kelgancha yordam qilinglar shu akamizga. Katta rahmat, bergan pullaringizga rozi bo'lingizlar. Xudo sizlardan rozi bo'lsin. Mayli, rahmat.